Köpçülük yaxşımsızlar, mən Zümrət Gül. Mən bugün sizlərə bizningki yanğaçılıq şirkətini köksüb baxay. Qani, yürəyli. Bizning şirket qurulğalı 3 yıl bo'ldi. Biz yig'ilgan yanğaqlarni har qaysi turlarga ayirib, butun mamlakatning har qaysi joylariga tarqatib yetkazamiz. Her gün ettiğinlik bizning uchta hamkorlashuvchimiz miyada o yanğaqni setib chiqarish hamma setilish jihatdan maslahatlasida ko'pchilik yaxshimisizlar. Bu yanğaqlar bo'lsa, har qaysi yezi bozorlarga yig'ilgan yanğaqlar. Biz xaridorlarni razı qilish uchun a'lo sifatli yanğaqlarni birinchi, ikkinchi, uchinchi darajaga ayirib chiqdik. Biz hozir terish, setilish, ishlab chiqarish, setib chiqarishdek bir zanjirsimon egilikni ishga oshirdik. Xaridorlarning yanğaqning sifatining eng yaxshi ekanligini texnik yaxshi tushuntirish uchun men har kuni atdiganda telefonimda yanğaqni turga ayirgan vaqtdagi rasmlarni xaridorlarga sundim. İlgili biz özümüz yanğaq terib, özümüz setib, bir yıl içinde jiq pul tamamlaşdık. Elgin Nəqliyyat Güzüş Xizmət Qrupsi 5 ayını birlikte keltirib, kooperativ qurub, canlının yolunu cari qıldığını da yol ko'rsatib berdi. Aslida mashina, bina uylarini bizdan xeyli yiroqda deb o'ylaydik, lekin bu ishlar tezla amalga oshdi. Menimcha arzu bo'lganlar tirishib kurash qilib, texmi rangdor bo'lgan turmushni qo'lga keltira olamiz. Ko'pchilik birlikda tirishaylik.